Buvacan buncha shirin. Go'sht va ziravorlarning ta'mi yoshligimni eslatyapti. Bu mening shaxsiy retseptim. Go'shtning eng yaxshi joydan olib, o'zim tayyorlagan ziravorlarni qo'shaman. Dudlab pishirishim esa go'sht va ziravorlarning ta'mini saqlab qoladi. Bu retseptni albatta takrorlashimiz kerak. Xo'sh, buvacan. Go'sht va ziravorlarning ta'mi shunday bilinib turibdi. Maromida dudlangan, xuddi men tayyorlagandek. To'xtaniyoz ota, sevimli ta'm. O'sha yigit bilan uchrashmasdan rozilik bermayman. Kerak bo'lsa, men bu uydan sizni haydab chiqaraman. Ikki dunyoda ham rozi bo'lma. Amerikada bo'lsa, o'sha odam bittasini topib uylansin. Sherbek ekan faqat o'zbek qizlarga uylanar ekan. Menga senga o'xshagan sho'x, shaddod qiz kerak, jonim. Uni oldida o'zingni yerib ko'rma, jonim. Senga maslahatim, ota-onasi sovchi bo'lib kelmaguncha unga ishonma. Sen o'sha millioner yigitga loyiqsan, bola. Ana ko'rding? Seni deb Amerikadan keldi-ya. Hayot go'zal. Umr esa o'taverar ekan. Hayot davomida turli xil feldagi insonlar bilan uchrashar ekansan. Kimdir qo'pol, kimdir xushmuomila, yana kimdir esa o'ta makkor bo'lar ekan. Eng yomoni mana shu makkor insonlar ekan. Ular sodda fel insonlarni aldab foydalanmoqchi bo'lishar ekan. Yaqinda hayotimda bir voqea bo'lib o'tdi. Qo'ysangchi Sherbek aka. To'g'ri seni juda ham yoqtirib qoldim. Anoroq aytadigan bo'lsam, sevib qoldim. Bunaqa gaplaringizni qo'ying. O'zi faqat bir sabab bilan telefonda tanishgan bo'lsak. Taqdir bizni shunday tanishtirdi, Zarina. Dadam shu yerdagi qizlardan uylantiramiz degandilar. Men rozi bo'lmadim. O'zimizni vatanimizni qizlariga, o'zbek qizlarga uylanaman deb pasalga sotib kelyapgandim. Mana nihoyat baxtimni topdim. Ota-onam rozi bo'lishmasa kerak. Shuning uchun menda umidingiz uzing. Hali sizga yaxshi qizni uchraydi. Yo'q. Baribir oldinga boraman. Faqat sendan bitta iltimos. O'zingga yaqinroq joydan ijaraga uy topib qo'ysang. Sharoitlari yaxshi bo'lsin. Pulidan xavotir olma. Keyin Toshkentni, haqiqiy o'zbeklarni ko'zim bilan ko'rmaganman. Amerikada tug'ilib, voyaga yetganman. Ota yurtimni faqat internetda ko'rib havas qilardim. Iltimos, taklifimga rozi bo'l. Ha? Sherbek aka, bitta savol bersam maylimi? Nega ijtimoiy tarmoqlarda rasmingiz yo'q? Bilasanmi? Ko'z tegadi deb irim qilaman. Shuning uchun ham hech qachon rasmlarimni Instagramga qo'ymayman. Mayli. Faqatgina Toshkentni ko'rishingiz uchun ijaraga uy gaplashib qo'yaman. Boshqa narsadan umid qilmang, xo'p? Xo'p, men roziman. Lekin baribir o'zing ham taklifim haqida o'ylab ko'r. Xo'p, xayr. Ko'rishguncha. Mayli, xayr. Thank you.
Ki kızım? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Güzel uyda mı? Uyda, lakin biraz tabi yoğurak oda. Ki, kil, ki. Ki kızım. Ki. Güzel. Dükkanın geldi. Voy Zari. Mihmanı içkere gel. Kani yur, gittik. Ki otur. Voy, şükür desen, kelganing biram yaxshi bo'ldi. Zerikib o'tirdim. Yaxshi kelding o'zing? Rahmat. Hozir men chayib keling, birga o'tirib choy ichamiz, xo'p? Yo, o'tira qo'ygin, shart emas. Birpas gaplashaylik. Bugun o'qishga bormading, qo'ng'iroq qilsam javob bermading. Shunga xavotir olib kelaverdim. Nega xavotir olasan? Menga jin uradimi? Uni ustiga dadang tob yo'q dedilar hozir. Men dadamga o'qishga bormasligi uchun shunaqa bahona qilganman o'zi. Yomon pismusanda. Bilasan-u. A, gapir chiqani, o'zingda nima gaplar? Bilasanmi? Amerikada yashaydigan yigit haqida aytgandim, Sherbek aka. O'shalar bugun yana qo'ng'iroq qildilar. Menga qara, o'zi o'sha Sherbek bilan yaxshiroq tanishdingmi? Ota-onasini surishtirdingmi? Nimaga chet elda yashirgan? A, balki siyosiy qochoqlar bo'lsa-chi? Xudo saqlasin, nega siyosiy qochoqlar bo'ladi? Unda nimaga vatanini tashlab ketishadi? Qiziqda. Ota-onasi bir paytlar o'sha yerga borib qolishgan ekan. Hozir katta kompaniyalari bor. U yerda ishlari zo'r. O'sha Sherbeginchi nima ish qilarkan? Sherbek akam Nyu-Yorkda o'qishlarini tugatibdilar. Hozirda dadalarini kompaniyasida moliyaviy ishlarni yurityaptilar. Menimcha u seni laqma deb o'ylayapti shekilli. Ikki dunyoda ham rozi bo'lma. Tovba. Amerikada bo'lsa o'sha odam bittasini topib uylansin. Sherbek akam faqat o'zbek qizlarga uylanar ekanlar. Lekin bilasanmi, Sherbek akamning gaplari rosa samimiy. Yaqinda Toshkentga kelar ekanlar. Shunga boshim qotib qo'ygan. O'zi o'sha Sherbekini surat siratini ko'rdingmi? Yo'q. Lekin so'zlari shirin, yoqimli. Chindan ham gaplariga qaraganda yaxshi yigitga o'xshaydi. Yana Sherbekman deb aeroportda yuzlari cho'tir, qorni qappaygan amaki chiqib kelib qolsa. Qiziqsana. Agar shunaqa amaki bo'lsa, odamiylik yuzasidan Toshkentni aylantirib, yana jo'natib yuboraman. Buni hech qanaqa muammosi-yu. Men unga turmushga chiqaman demadim-u. Menga qolsa, mana shu yerda ortingdan qolmaydigan yigitlarni bittasiga rozilik berganing yaxshi. O'zingni vataningda, ota-onangning yonida bo'lasan. Bunisini ham o'ylab ko'raman. Ha, mayli. Men aytdim, qo'ydim. Qolganini o'zing bilasan. Mayli. Endi men ham uyga bora qolay. Qayoqqa? Birpas gaplashib o'tiraylik. Qolgan gaplarni ertaga o'qishga gaplashamiz. Xo'p? Ha, mayli. Sherbek akamdan xabar kepti. Keyingi oyning 3-chi sanasida Shahr Azim Toshkentda ko'rishamiz. Kech bo'ldi. Qo'ng'iroq qilib bezovta qilgim kelmadi. Manzilini tashab qo'y. Yarim tunda borar ekanman. Shuning uchun mehmonxonada qolaman jonim. Keyin sen topgan ijaraga albatta ko'chib o'taman. Ko'rishguncha hayotim. Nihoyat, Sherbek akam Toshkentga kelar ekanlar. Rostdan, o'sha odam menga yoqmasa-chi? Yoki dugonam aytganidek, bir paytlar oilasi bir baloni boshlab qochib qolgan bo'lsa-chi? Yo'g'e, bunaqada bu yerlarga qadamini ham bosa olmas edi. Yoki yoshi katta bo'lib menga yoqmasa, darrov shahar aylantirib jo'natib yuboraman. Muammosi yo'q.
Toba, şu kılıyotken işlerim mi? Otonam, yok ki akelerim bilip kolisi tazırımı bir şeydi. Uyum tezroq kela qolmadi da. Qanaqa odam ekan? Navqiron yigit bo'lsa, uni ustiga ko'rkam yigit bo'lsa, o'zimcha nimalar deyapman? Baribir ota-onam rozi bo'lishmaydi-yu. Shunda ham oyim uyimizga har kuni sovchi kelayotganini aytayaptilar. Zarina. Men o'ylaganimdan ham go'zal ekansiz. Yo'q, haligi nimalar deyapsiz? Ismingiz haligi Sherbekman. Kechirasiz. Sherbek aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hech qisi yo'q. Sizni ko'rganimdan xursandman. Haya, mana bu kalit. Mana shu uyga ikkinchi yo'lagidan kirsangiz, birinchi qavat. Men ichkariga kirib, xonaning chiroqlarini yoqib chiqdim. Bemalol joylashavering. Hozircha 10 kunga gaplashib, pulini berib qo'yganman. Men bilan birga ichkariga kirmaysizmi? Yo'q, men ketishim kerak. Haytgancha oshxonaga choy damlab qo'yganman. Zarina, iltimos. Meni yolg'iz tashlab ketmang. Har holda yangi joydaman. Qo'rqishim mumkin. Hech narsadan qo'rqmang. Bu yerlar osoyishta. Aytgancha, telefonimga yangi raqam oldim. Yozib olasizmi? Har ehtimolga qarshi. Telegramdan tashlab qo'ya qoling. Bilasizmi? Meni qornim och. Birga restoranga borsak yaxshi bo'lardi. Bugun emas. Men sizga ovqat buyurtma qilaman. Olib kelib berishadi. Ertaga birga ovqatlanarmiz. Yonimda qolsangiz bo'lardi. Bo'pti, xayr. Telefonlashamiz. Gülüm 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 atır gülüm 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 atır gülüm Şahla aşık o gada buldum küyünde yar buldum kuvada dilge yok çırak men tamam gebak kız gönüp nigah kalbi salma çöp bay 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 şirin sözlerinden nait bay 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 bunçalar gözelsen Zarina, sizga rahmat. Qanaqa minnatdorchilik izhor qilishni bilmayman. Toshkent men o'ylagandan ham go'zal shahar ekan. Meni qarzdor qilib qo'ydingiz. Agar Amerikaga borsangiz, bosh ustiga. Necha kun bo'lsa ham sizni xizmatingizda bo'laman. Aytgancha Zarina, ijara uyini qanchaga gaplashgandingiz? Aytmadingiz. Buni ustiga haqqini ham to'lab qo'yibsiz. Siz bilan hisob kitob qilishim kerak. Plastik raqamingizni bersiz, qarzimni o'tkazib berardim. Mayli, hozir qo'yavering. Pul bo'lsa qochmas. Hozir shu yerdasiz. Amerikaga ketayotganingiz yo'q-ku? Ishonchingiz uchun rahmat. Bugun siz bilan vaqtim juda ham xush o'tyapti. Kechki Toshkentni sayr qilyapmiz. Hech sizdan ajralgim kelmayapti, Zarina.
yuring. Kinoteatrgami? Yoshlar raqsga tushadigan klublargami? Birga boraylik. Siz bilan raqs tushib, bugungi kunni ham xullas unutilmas kunday o'tkazmoqchiman. Sherbek aka xafa bo'lmay, uyga borishim kerak. Dadam telefon qilib tekshiradilar. Zarina, mabodo qo'ng'iroq qilib qolsalar, uydaman desiz bo'ladi-ku. Yo, dadamni bilmaysiz. Dadam video qo'ng'iroq qilib, uydaligimni ko'rib, ko'ngli xotirjam bo'ladi. Sizdek qizni asrash kerak. O'zi sir bo'lmasa, dadangiz nima ish qiladilar? Dadam qishloq maktabida o'qituvchilar. Shunaqa deng. O'qituvchilik juda yaxshi kasb. Men o'qituvchilarni juda ham hurmat qilaman. Shuning uchun sizga nisbatan ham yana ham hurmatim oshdi. Sherbek aka, Amerikada yashasangiz ham o'zbek tilida ravon gapirar ekansiz. Biz u yerda o'zbek mahallasida yashaymiz. Taniqli insonlar qo'shnimiz bo'lishadi. Ota-onam bolaligimdan tilimni, o'zimizni urf-odatlarimizni o'rganishimni talab qilishgan. Mana qo'ldan kelgancha o'rganyapman. Kechirasiz, ota-onangiz nega bu yerga kelishmaydi? Nega kelishmas ekan? Kelishadi. Tijorat ishlari bilan kelishadi. Agar orzuim ro'yobga chiqsa, balki shu yerda to'y qilarmiz. Keyin o'zimizning uyimiz ham bo'ladi. Shu bahona butunlay Toshkentga ko'chib kelishingiz ham mumkinmi? Bunisini bilmayman. Dadam katta kompaniyani boshqaradilar. Ularning gaplarini hech ikki qila olmayman. Menga qolsa shu yerda yashagan bo'lardim. Amerikani tartibsiz hayotidan, shovqinli ko'chalaridan juda ham charchaganman. O'zbekistondan uylansam yaxshi-da. Bu yerga tez-tez kelib turamiz, bahona topiladi. Xo'sh, bo'lmasam sayohatimizni davom ettiramizmi? Yo'q. Aytdim-ku Sherbek aka, dadam video qo'ng'iroq qiladilar. Uyga bora qoling. Esim qursin. O'zbekchilikda qiz bola, o'g'il bolani uyda qolish mumkin emas-u. Men Amerika hayotiga o'rganib qolman. Ko'ningizga olmaysiz. Mayli, sizga aytgancha bo'la qolsin. Tarqalamiz. Ertaga nima ish qilasiz? Ertaga shu o'qishga boraman, darslarim bor. Ha, meni ham kunduz kuni ozgina ishlarim bor. Toshkentga kelayotganimda dadam bir-ikkita firmalar bilan uchrashishimni aytgandilar. Ham sayohat, ham tijorat. Bu yerga katta partiyada mol yuboramiz. Ertaga siz ham mayli o'qishingizga boring. Men ham ishlarimni qilib turaman. Kechki payt yana bu yerga boramiz desam, nima deysiz? Sherbek aka, menga biroz noqulay bo'lyapti. Nega noqulay bo'ladi? Birgalashib biror bir restoranga borarmiz. Siz bilan yolg'iz yurishga uyalyapman. Agar xo'p desiz, dugonamni ham olib kelardim. Dugonam bilan? Mayli. Qani yuring, o'zim siz bo'lmasam kuzatib qo'ying. Bilasanmi, quvonchim ichimga sig'mayapti. Nihoyat Sherbek aka bilan ko'rishdik. Yo'q, Toshkentga keldilar. Qani yur qani, uyda gaplashamiz. Qani bir boshidan boshlachi. Bilasanmi, telefonda bunaqa chiroyli bola bilan gaplashib yurganimni bilmas ekanman. Yaqin dugonamsan. Hamma sirlarimni senga aytaman.
Doğrusunu etsem, oyuk kullarım kaltırıp git yaptı. Kulancım içimge sığmayken, sen aldığını kele verdim. Vay bu, namınçı. Hala onge ergeşi be, Amerika'ya hem ketemendirsin. Ota onayını çizgiden çıkmaydıgan kızı dinge o, nima boldu? Haliyem uzun demesmen. Kiyen nima boladı bilmadım. Bu telefonge suratke apge geninde mündo? Korar dege uşa aşık yigitini kanakalı gene. Onu telefon deymez, uzunu korsdaman. Aytkence, ertek üçreşuge takilip kıldı. Yolguz uzun bor olmayman. Sen ema boraman? Vay, yok ey. Tarifini dostan kigen yigitinge kumlim ketip kasakiyen nima boladı? Onu ten ikkige bolamayımız o. Hazırlığını koysayın ki. Avval ovqatlanamiz, keyin shahar aylanamiz. Ham bitta o'zimga noqulay. U bu kim ko'rib qolsa nima deb o'ylaydi? Mayli. Az baroyi qiziqqanim uchun taklifingga roziman. Rahmat, dugonajon. Haqiqiy dugonamsan-da. To'xta. Kursdoshimiz Shokirga nima deyman? Seni roziligingni kutib yuribdi bechora yigit. Ixtiyorim o'zim demasligimni aytganman. Lekin Shokir aqlli, badavlat, kelajagi bor yigit. Sen o'rningda bo'lganimda allaqachon tegib ketardim. Shuni o'ziga ayt. Men yo'lingni to'smayman. Hazillashdim, Zarina. Bitta meni sevganim kamlik qiladi. Bo'pti. Go'zal, endi men bora qolay. Voy. Telefoning yoningda tursin. Qo'ng'iroq qilaman. Xo'p? Xo'p, mayli. Baxtim bor ekan. Bo'lmasa, firmasiga qo'ng'iroq qilaman deb adashib menga tusharmidi. Taqdir bizni shunday siyladi. Nima sevgimga ishonmaysanmi? Ha, go'zal. Men senga qo'ng'iroq qilaman. Ha, Zarin chaqirgan ekan. Aha, gaplashib ko'rishcha, xo'p. Xo'p. Yaxshimisiz, Zarina? Voy, assalomu alaykum, Sherbek aka. Va alaykum assalom. Tinchlikmi-da? Nega uchrashaylik dedingiz? Ha, tinchlik. Sherbek aka, sizga bir gap aytmoqchi edim. Men bir necha kunga qishloqqa ketib qolishim mumkin. Qishloqqa deysizmi? Mayli, siz bilan borib kelaman. O'zbekistonning qishloqlarini havosi toza deyishadi. Bir toza havodan to'yib nafas olib kelardim. Yo'q, bo'lmaydi Sherbek aka. O'zbekchilik, bilasiz-ku, siz bilan qishloqqa birga borsam gap-so'z qilib yuborishadi. Afsus. O'zbekchilikda mana shunaqangi odatlar bor-da. Siz ketib qolsangiz, men O'zbekistonda sizdan boshqa hech kimni tanimasam, men nima qilaman? Xavotir olmang. Dugonam Go'zalga aytib qo'yaman. U sizdan xabar olib turadi. Go'zalga deysizmi? O'sha kuni siz bilan birga kelgan dugoningizni aytyapsiz-da? Ha, o'sha. O'sha sizdan xabar olib turadi. Mayli. Kelishdik. Zarina, xafa bo'lmaysizmi? Bugun sizni kuzatib qo'ya olmayman. Sababi hozir hamkorlar bilan biznes uchrashuvimiz bor edi. Bormasam bo'lmaydi. Yo'q, chiqsi yo'q. Mayli, ko'rishamiz, sobin. Yaxshi yetib oling. Xo'p, rahmat. Mayli. Go'zal. Na ko'rishdan. Men sizlardan xafa emasman. Hammasi joyida. O'zingizni bosing, aka. Alo? Alo, Go'zal? Ha, Zarina? Go'zal, men vokzalga chiqib ketyapman. Oyimni toblari qochib qopti. Zudlik bilan yetib borishim kerak. Qachon qaytishim noma'lum. Voy, begonajon. Xudoim oyinga shifo bersin.
Unda tezroq borgin. Men o'zim aytib qo'yaman kurs rahbariga, xo'p? Yo'lda ehtiyot bo'lgin yana, xo'p? Xo'p, rahmat go'zal. Aytgancha Sherbek akamga ham aytib qo'y. Sherbek akamdan xabar olib tursang ham yaxshi bo'lardi. Aytgancha Sherbek akam yana qolmoqchi ekanlar. 2 kundan keyin uy egasi keladi. Nech kun qoladigan bo'lsalar, oldindan haqqini to'lab qo'yish kerak. Hozir senga Sherbek akam bilan uy egasining raqamini Telegramdan tashlayman. Bo'pti, sen xavotir olmagin. O'zim xabar olib turaman. Sherbekinga hech kim ko'zini suza olmaydi. Senga ishondim, rahmat go'zal. Uydagi vaziyatni bilib senga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, dugonajon, xayr. Xo'p, xayr. Xullas ertasi kuni uchrashuvga go'zal bilan chiqdim. Go'zal Sherbek aka bilan tez chiqishib ketdi. Mendan ko'ra ular bilan go'zal ko'proq gaplashdi. Men har doimkidek uyalib, ularni eshitib o'tirdim. Uchrashuvdan keyin go'zal menga: "Zarina, qarmog'inga boyvachchasini ilintiribsan. Buni qo'ldan chiqarma", dedi. Amerikaga borish meni bir umrlik orzuyim. Seni esa yoningda shunaqa baxt turibdi, dedi. Men bunga e'tibor bermasdan jimgina kulib qo'ydim. Xullas keyin Zarina, kechirasan. Menga boshini ko'tara olmaydigan emas, portlaydigan qiz kerak. Lekin sen unaqa bo'lib chiqmading. Men go'zallik fe'lini yoqtirib qoldim. Amerikada odam ushlagan joyini uzib olishi, haqqini talab qiladigan bo'lishi kerak. Mendan xafa bo'lmaysan degan umiddaman. Ha, go'zalni uchrashtirganing uchun senga rahmat. Bunga ixtiyorimni topshirib qo'ydim. Endi nima bo'ladi? Oyimga nima deyman? Dadam meni kechirmaydi. Yo, o'zimni bosib olishim kerak edi. Lekin Sherbek akam so'zlariga erib ketdim. Ko'zlari meni sehrlab qo'ydi. Endi to'yni tezlashtirishimiz kerak. Boshqa chorasi yo'q. Sherbek akamni qo'ldan chiqarmasligim kerak. Alo? Ha, eshitaman jonim. Sherbek aka, men xato qildim. Nega xato qilasan? Hammasi zo'r bo'ldi. Men senga yana bir marta aytaman. Sen menga juda ham yoqasan, jonim. To'yni boshlaymiz. Tayyorgarligingni ko'r. Men ertaga ota-onamga bildiraman. Sen xavotir olma. Zarinachi, Zarinaga men nima deyman axir? U o'ziga o'xshagan tortinchoqroq yigit topa qolsin. Menga senga o'xshagan sho'x, shaddod qiz kerak, jonim.
Xohlasang, hoziroq Zarinaga xabar yuboraman. Lekin sen uni oldida o'zingni yerga ko'rma, jonim. Baxting uchun kurashishni o'rgan. Egilsang, bosib o'tib ketib qolishadi. Xo'p, yaxshi. Ha, aytgancha, ertaga uy egasi bilan o'zing gaplashasan, to'g'rimi? Men begonalar bilan gaplashishni to'g'risi yoqtirmayman. Yana bir 10 kunga hisob kitob qilib qo'ysang, men senga hammasini bitta qilib qaytaraman. Xo'p, xo'p Sherbek aka. Jonim, yana ko'rishamiz. Xayrli tun. Xayr Sherbek aka. Axir qanaq qilib? Gap tamam. Men noroziman. O'sha yigit bilan uchrashmasdan rozilik bermayman. Hey! Ha? Tinchlikmi? Nimcha kuyovga yopishib oldingiz, ha? Kuyovni tinch qo'yasizmi, yo'qmi? Ha? Muddaoingiz nima o'zi? Ha? Yoki qizingiz baxtiga to'g'anoq bo'lmoqchimisiz, ha? O'zi bitta shuqolodi qilmagan ishingiz. Toba. Erkak bo'lib bir ishni qoyil qilmagansiz. Yana tilingiz o'n qarich. Shuncha yil yashab, biriz ikki bo'lmagan. Xo'pmi? Ey, menga qarang. Men bozorga chiqib savdo sotib qilmaganimda mana bu narsalar bo'lmagan bo'lardi. Xo'pmi? Qizimni yo'lini to'smang. Kiyo bilan uchrashishim kerak degan gapni chiqarib tashlang miyangizdan. Xo'pmi? Hey, baraka topkunlar. Kimni kuyov qilayotganimni bilishim kerakmi? Dada, u yaxshi yigit. Millioner bo'lsa hamchi oddiy odamlardek gaplashadi. Yaqinda dadalari ham Toshkentga kelarkan. A? Eshitdingizmi? Koniz joyiga tushdimi? Jonga ham tegib ketdi. Mangar. Hey, meni ko'nglim notinch. Agar biron gap bo'lsa ikkalangni ham ko'ylingizdan urgildim. Nima? Ikkalamizni ham ko'chaga chiqarib haydayapsizmi? A? Kerak bo'lsa men bu uydan sizni haydab chiqaraman. Bilasizmi? Nimagaligini? Qishni qish demay, yozni yoz demay, pulni pulga urushtirib, qiynalib topgan pullarimga mana shu uyda o'tiribsiz, xo'pmi? Yo sizni pulingizga kelgan uyda o'tiribmanmi? Shuning uchun o'rningizni bilib o'tiring. Gapingizni o'ylab gapiring. Xo'pmi? Sadqai xotin ket. Ya jonjon deng. Sizga xotin bo'lganimga. O'tirardingiz. Nosqovoqqa non bormi? Eshitdingmi gapini? Qizim-a. Jonim balam. Sen dadangning gapidan xafa bo'lma. O'zi dadang yoshi o'tib miyanga bo'lib qolgan. Hali ko'rasan. Dadangni o'zi uyalib qoladi. Ha endi o'ziga o'xshagan uyda ishini dondira olmaydigan, ro'zg'orni epla olmaydigan bironta landovor lapashang bilan quda bo'ksi kelgandir-da. Ey, men kuydim, sen kuyma qizim. Men ko'rgan qiyinchiliklarni sen ko'rma. Sen o'sha millioner yigitga loyiqsan, bola. Ana ko'rding? Seni deb Amerikadan ketdi ya. Agar niyati jiddiy bo'lmaganda bu yerlarga qadam bosmasdi, bolam. To'g'ri aytasiz, oyi. Sherbek aka niyatlari jiddiy. Haligi sizga bitta iltimosim bor edi. Xo'p, qizim, qanaqa iltimosing bor? Kuyovingizga pul kerak ekan. Bir haftadan keyin ikki barobar qilib qaytaraman, deyaptilar. Plastik kartalarini muddati tugab qopti. Shunga pul ololmayapti ekanlar. Yaqinda qaynatam ham keladilar. Xo'p, qizim, xo'p. Qancha kerak ekan kuyovimga? 5000 dollar oyijon. Ha, mayli, beraman, bolam. Sen uchun beraman. Tovar olaman deb yig'ib qo'ygan pulim bor. O'shandan 5000 emas, 7000 dollar qilib beraman.
kambag'al ekan. O'ylamasin. Bolam sizni yaxshi ko'raman. Obro ketmasin. Aytishadi-yu, shovla ketsa ketsin, obro ketmasin. Oy jonim. Ah, yaxshi, mayli. Zari, mendan xafa misan? Yo'q. Nega xafa bo'laman? Sherbek akam, sen qolib meni bu uni tanlovi. Men atay qilganim yo'q. To'g'risini aytsam, dadam ham qarshilar o'zi. Chet elga ketsam ham, vaqti-vaqti bilan xabar olib turaman desam ham, yo'q deyaptilar. Shunaqa degin. Lekin oyimning fikrlari umuman boshqacha. Yashaydigan qizi siz aralashmang deyaptilar. Men dadangning fikriga qo'shilaman. U chet elda qanaqa yashashini bilmaysan-ku. Boshqa davlat, boshqa joy, boshqacha muhit. Nega ishonmaysan? Yoki hasad qilyapsanmi? Nega hasad qilaman? Senga maslahatim, ota-onasi sovchi bo'lib kelmaguncha unga ishonma. Agar ota-onasi sovchi bo'lib kelsa, dadam pointer-sointer so'zlari bilan ularni bezdirib qo'ysa-chi? Nima qilishga ham boshim qotdi. Vay, kızımı güzel kızımdan aylanay. Kusimasın. Hay hay ulan, can olanay. Ulan çıkız, hayar yara ulan çıkız. Vadesi de yatıral gena haybal kız. Vay uzunma kızımdan örgüley. Kustiymasın, kustiymasın. Uzunge yaşşılam ara birgin, hop mu? Beni kara. O'tgan kuni obiyadan qimmat to'ximiz setdingmi? Ha. Lekin qidini sezmadim. Yaxshilab o'zingga aro ber. Kiyo to'rani ko'zi sendan boshqasini ko'rmay qolsin. Xo'p. O'zi kiyo nechida keladi? Yarim soatdan keyin kelishlari kerak ajon. Ha, shunaqami? Yaxshi u. Voy. Baqildim men. Qizingizni nikohga ariza beradigan kuni ham shunaqa yurasizmi qovog'ingizni uyib? Xuddi men yebsiz qul qolgandek. Boring, o'zingizga qarab oling. Xuddi men yebsiz qurib qolganday namusga bo'zdirayapsiz. Surpriz qilib ota-onasi kelib qolsa nima qilamiz? Pitirlab qolamiz u. Oh, oh, oh. Ay,
tövbe. Oycan, rostanam otanalar bilen kip kısalacı. Mekala kızım, her ihtimalge karşı mihmahananı teyirlep koyayım ben. Dasturhanın üstünü tekip taşıyayım ben. Uzun oycanım. Canım balam bana, güzel kızım bana. Sizi buram yaşkuramam. Gülü lalem bana. Menga qara qizim. Bu kuyov xayallab qolmadimi? Bilmadim oyi. Hozir limuzin topish oson emas-ku, balkim qidirib yurgandirlar. Ha, qo'ng'iroq qilib ko'rmadingmi? Oyi, qanaqa qilib qo'ng'iroq qilaman, noqulay bo'ladi axir. Uf, ha, mayli. Bu gapni ham to'g'ri. Güzel kızım, bu bala beni havatırga salı yaptı. Akhir belgelengen vaqtdan 2 saat ötüp ketti o. Belkim üşlenip qogandırla oyi, Toshkentni yaxshi bilmasala. Ay, Xudoyim, ey. Ey, nega shunchayib o'tiribsiz peshanamda? Ha, boring ko'chaga chiqing, mundoqsam ota bo'lib. Ko'chamizni topolmayotgandir. Limuzin pimuzin ko'rinib qolsa bizga xabar berarsiz. Menga qara. Yaxshi ham bu, ammo xolalaringni chaqirmaganim. Naq bo'lmasa sharmanda bo'lar ekanmisan? Bo'ldi. Endi bunaqasi ketmaydi. Qo'ng'iroq qil shunday tovasinga. Telefon находится вне зоны обслуживания. Ага. Ой, телефон учрылген. Ой, Шурам. Ой, Шурам. Ой, Шурам. Енді нема болды? Шурам көрді. Güzel. Buldu, buldu. O zeyni bas. Sen gene mi buldu Güzel? Bugün Sherbekan bilan nikohda o'tmoqchiydik. Lekin ularni topa olmayapman. İjara hovlisigacha bordim. Qo'shnilari chamadonni yig'ishtirib chiqib ketdi deyishdi. Nima? Ketib qoptimi? Bilmayman. Lekin telefoni o'chiq, o'zi ham qo'ng'iroq qilmayapti. Ha, hammasi tushunarli. Nimasi tushunarli? Yaxshisi ichki ishlarga xabar ber. Ular topishadi Sherbekni. Ariza? Nega? Uyimga ketganimda meni tashab, senga o'tib ketgandan bilgandim qanaqaligini. Go'zal. O'zi senga tegmadimi? Tushunarli. Demak, firibgarni tuzog'iga ilinibsan. U Amerikada yashamasligi aniq. Yaxshigina aktyor ekan. Rolini qoyillatib o'ynadi. Alo. Bu ichki ishlar bo'limimi? Xullas hammasi ichki ishlarga qo'ng'iroq qilib xabar berganimdan keyin ayon bo'ldi. Sherbek aka hech qanaqa amerikalik emas ekan. Aslida bu o'zimizni Samarqanddan ekan. Bu ishni u o'ziga kasb qilib olgan. Aslida
ayollarni ishonchiga kirib, ularni hisobidan yeb ichib yuradigan firibgar ekan. Endi esa Sherbek aka o'g'irlik, tovlamachilik, firibgarlik va jinsiy zo'ravonlik aybi uchun qamoqda o'tiribdi. Go'zal esa qilgan ishlaridan pushaymon. Onasi shu voqealardan keyin betob bo'lib qoldi.